Peygamberimiz ettiler. Yerhamukillah. İnne hayra nisa rakibna a'cazal ibil. Salihu nisa-i Kureyş. Ahnahu ala veledin fi sigar. Ve arva'ahu ala ba'li bi fizzati yed. Dikkat kılıyorlar. Bu ayollarımız yakşılab işkili bugün narsa. Resulullah ettiler. Kureyş ayolları tüye minedigen ayollarının yakşırağı. Yani Sahra'yı, Bedevi Araplarının ayollarının içi de Kureyş'te ayolları yakşı ayollar. Ular bolaga mehribonrog'i ve eriga molini tejab işletişte g'amxo'rrog'i dedi. Bolaga mehribonrog'i, eriga g'amxo'rrog'i. O'tgan darslarimizda aytildi. Ayyuma imro'atin qa'adat ala bayti avladiha fahiya ma'iy fil janna. Anas roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, Jomiyus Sag'irdan. Rasululloh aytdilar: qaysi bir ayol bolalarining uyida o'tursa, bas u jannatda men bilan birga bo'ladi. Qaysi bir ayol bolalarini uyida o'tursa, shularni tarbiyasi bilan jannatda men bilan bo'ladi. Desek, endi kimdir aytish mumkin ayollarda: nima endi uyda o'tirishim kerak, ko'chaga chiqmasdan? Men ham dunyoni ko'rgim keladi, men ham ko'chalarda yurgim keladi. Desa aytamiz: bemalol yuravering. Bemalol yuravering, ko'chalarda gezing. Yana kimlargadir o'xshamoqchi bo'lsangiz, o'shlarga o'xshab yuring. Farzandlar birga bo'lar, ular ham bir katta bo'lib qolar, umringiz uyda o'tib ketmasin deymiz. Payg'ambarimizning bu hadisi musulmonlarga aytilgan deymiz. Siz bilganingizni qiling deb aytamiz. Bu hadislar kimlarga aytilgan? Musulmon opa-singillarimizga aytgan. Qolganlar bilganini qilaversin. Shuning uchun birodarlar, ayol kishi, qaysi bir ayol kishi ona bo'lgan bo'lsa, farzandlarini tarbiyasini chiroyli qilsa, kiyim kechagi ovqatini chiroyli qilsa, tozaligiga rioya qilsa, tarbiyasi bilan shug'ullansa, balog'atga yetib komil inson bo'lguncha farzandlarini xizmatida qoyim bo'lsa, bu ayolning maqomi, makonati oliy bo'ladi. Uyida o'tirgan ayol afzal bo'ladi minmatda. Hatto ayrim erkaklardan baland bo'ladi maqomi. Qaranglar, hikmat. Har bitta odam Alloh uni qaysi ishga qo'ygan bo'lsa, mana shu ishni ustida zo'r ibodat qilishligi kerak. Alloh taolo bir ayolni ona bo'lish baxtiga muyassar qildi. Onani eng ulug' ibodati bilasizmi nima? Farzandlarini tarbiyasi. Alloh taolo bir bandani boy qildi, boylik maqomiga qo'ydi. Bu boyni eng ulug' ibodati bilasizmi nima? Molini haq yo'lida sarf qilishligi. Alloh taolo bir kishini boshliq qildi. Bu kishini qiladigan eng ulug' ibodati bilasizmi nima? Odamlarda o'rtasida adolatni qoyim qilishligi. Alloh taolo bir bandaga ilm berdi. Bu ilm egasini qiladigan eng ulug' ibodati bilasizmi nima? Tasbih o'tir o'tirish emas. Nima? Odamlarga ilmni tarqatishlik. Demak, sizga Alloh taolo nimani bergan bo'lsa, qaysi holatga sizni qoyim qilgan bo'lsa, shu ishni Alloh taoloni ibodatini zo'r qilib qilishlik kerak. Bir doktor bor, tasavvur qiling. Bir doktor bor, qo'lida 20 30 ta kasali bor. Endi shu doktor kechasi bilan uxlamasdan qiyomillayilda turdi. Uxlamadi. Ertaman uyqusirab ishga bordi. Kallasi joyida emas. Ishini zo'r bajara oladimi? Demak, bu tabibni qiladigan eng zo'r ishi uxlab, aql hushini yig'ib, kasallarini zo'r muolaja qilishi. Bu uchun kechasi namoz o'qishlik nafil bo'ladi. Chunki nafil ishni qilsa, yelkasidagi farz, vojib birinchi darajali ish chekida qolib qoladigan bo'lsa, naflni qilishligi to'g'ri bo'lmaydi. Mehmon kelib qoldi yuzga. Birinchi ish nima? Uni ikrom qilish, ovqat tayyorlash, sharob tayyorlash, qolsa yotog'iga joy qilib berishlik. Otangiz kasal bo'lib qoldi. Birinchi ish nima? O'g'lingiz imtihonga tayyorgarlik ko'ryapti. Madrasadami, jamiyadami, kirish imtihon yoki bitirish imtihoni. Sizni qiladigan ishingiz nima birinchi o'rinda shu yerda, ota sifatida yoki ona sifatida? Shu bolaga imtihonga tayyorgarlik qilishiga sharoit yaratib berish. Har bitta holatda o'zida qilinadigan birinchi o'rindagi ish bo'ladi. Bitta ish mutlaq birinchi o'rinda turmaydi.